Vokzal territoriyasidan kvartira qidirib yurgan xaridorlarimiz bu videoni albatta tomosha qilasizlar. Chunki narxi arzon kvartira zo'r. To'g'rimi, hurmatli xaridorlar? 59 ming AQSh dollariga pishig'ishda qurilgan kvartiramizni obzor qilamiz. Birinchi xonamiz bu katta bo'lgan zalimiz. O'ziga yarasha remontdan keyin hech kim yashamagan. Bu kvartiramiz aslida 3 xonalik, lekin 4 xona qilib переделка qilingan. 6 metrlik verandasi ham bor. Kuxnyani mana shu yerga chiqarishgan hurmatli xaridorlarimiz. Qolgan xonalarni ko'rsatib o'taman. Duv konturli kotel, radiator sistemasi o'rnatilib ketilgan. Podyezd eshigidan shunday kirish o'rtada holimiz. Alohida bo'lgan yotoqxonalarni tomosha qilasiz. Aytib o'tganimdek, har bitta xonada radiator o'rnatilib ketilgan. Mana bu yerda yana bitta yotoqxona qilishgan, bolalar yotoqxonasi. Aslida bu yer kuxnya bo'lgan. Hurmatli xaridorlar, alohida bo'lgan sanuzullarimiz. Aytib o'tganimdek, kvartiramizni narxi 59 ming, yana savdosi bor. Kelishiladi, arzon qilib beramiz. Ozgina kadastri hamma hujjatlari joyida. Barcha ma'lumotlar opisaniyada.